o'yin yaxshi bo'ldi endi baribir o'yindan jamoasi shundan men o'yin tarafi teng bo'ldi lekin baribir o'zlari o'rib yetadi bolalarga davolim o'zim ishni o'zim komandam lekin ishlaydi ishlarimiz ko'p oldinda hujumda deganday ko'ramiz endi xudo xohlasa bolalarga zadachimiz chempionatda yaxshi qatnashib shu rezervga o'tish ishliklari proligaga shunday keyingi o'yinlarda shotan jamoasiga omad tilayman. Hozir Shortan bilan teng-teng o'ynagan deyapsiz futbolchilaringiz. Ki guruhdan chiqadiganlar safida biz Jayhunni ko'ramiz. Borasa qayda? Endi Bunyodkor bilan 3-3 tur ko'ramiz endi. Ikkinchi taymda Jayhun faolroq harakat qildi. Birinchi taymda nimagadir ikkinchi jamoa sifatida harakat qildi. Oldinroq hujumkorlik boshlash bugungi o'yin natijasiga ta'sir qilarmidi? Ha, bularga aytganmanda, o'yin spartakli futbol o'ynadi. U ozgina baribir ham endi andraj bor-da, bizlar kecha birinchi Qizil bilan uyda o'ynaganmiz, bu ikkinchi o'yinimiz. Endi baribir ham andraj bor. Keyin birinchi taymdan keyin aytdim, prosto futbol o'zingiz kayfiyati o'zimizning o'yinimizdan udovolsiyam basim yo'q. Keyin o'zlari ozgina o'yinda o'zlariga olib endi baribir nopadeniyada ozgina maqsadimiz bor. Qiziriqqa qarshi bahsda shu birinchi o'yin bo'lganda shu o'yinda kamchiliklarni ko'rib olganingiz haqida gapirgansiz. Bugun o'sha kamchiliklardan qaysi biri takrorlandi? Kamchiliklardan individualni birga bir o'yinlarda keyin to'pni ozgina o'zidan nazorat qilishdiku shu narsada и командный qiziriq bilan o'yindagidan qaraganda hozir вообще тренировкаларда ishlaganlar ko'rindi hali. Bunyodkor oxirgi ikkita turda durang o'ynaganligini hisobga olsa Jayhun Bunyodkorga qarshi qanday natija uchun harakat qiladi? Endi baribir bo'lyapti tushundan keyin to'g'ri o'ynaysan o'yinimiz g'alaba shu ko'rinibdi endi baribir Bunyodkor superliga bizda erliga baribir ham yosh bolalar emas komanda. Hozir rahbariyat tomonidan kubokka natija qanday qo'yilganmi yo chempionatga? Chempionatga qo'yilgan. Chempionatga qo'yilgan. To'g'risi chempionatga qo'yilgan natija aytish. Kubok o'yinlari Jayhun uchun ortiqcha bo'lsha olmasmi? Yo'q, qayta bizlar kubok o'yinlari yaxshi bo'ldi. Proliga, Superliga davomida baribir o'yindan o'yinga o'sish bo'ladi. O'zlarini qanday ko'radi baribir. Yaxshi.